Anladım. Polat'ı fırda atlayın. Hazır Buxoro viloyat hududiy innovatsion rivojlanish boshqarmasiga innovatsion loyihalar va tijoratlashtirish masalalari bo'yicha bosh mutaxassis lavozimi vakansiya lavozimiga nomzodsiz. Siz bilan markaziy apparat kadrlar bo'limi va boshqarma boshliqlari suhbat o'tishadi. Qisqacha o'zingizni tanishtirib, ma'lumotingiz i hozirgi ish joyingiz to'g'risida gapirib berib, sizning funksional vazifalar nimadan iboratligini qisqa-qisqa gapirib bersangiz. Assalomu alaykum, Amonamo. Men Polat Firdavs Saymov, 84-yilda Buxoro shahrida tug'ilganman. 2012-yildan hozirgi kunga qadar Qishloq qurilish invest Buxoro filialida qurilishni moliyalashtirish, uy-joy marketing bo'limida turli lavozimlarda ishlab kelmoqdaman. Endi o'zimni asosiy vazifam o'sha lavozim yo'riqnomasiga asosan shu investitsiya loyihalari asosida shu Islom taraqqiyot banki, Osiyo taraqqiyot banki mablag'lari hisobidan quriladigan uy-joylarni moliyalashtirish, qudrat tashkilotlari bilan tuziladigan shartnomalar, ular tomonidan taqdim etiladigan bajarilgan ish hajmini tasdiqlovchi forma 3 ga asosan moliyalashtirishlarni amalga oshiraman. Так, хорошо. А вот hozir nima sababdan ayni innovatsion rivojlanish vazirligi hududiy boshqarmaga topshiryapsiz nomzodingizni? Chunki o'sha 5 yillik dastur shu Osiyo taraqqiyot banki mablag'lari hisobidan shartnoma tugaganligi munosabati bilan bizga qisqarish kelyapti. Menimcha o'sha ishxonam yopiladi-da. Dastur berilmadi bizga 22-yilda. Shuni hisobdan qisqartirish kelyapti bizga hozir. O'zi innovatsiya degan nima deb tushunasiz? Innovatsiya deganda nima deb tushunasiz? Innovatsiya endi bir hozirgi zamon talabiga shu qanaqa tushunib. Endi yangilik shu g'oyalar demoqchi edim-a? Shunda shunaqa gapirib bering. Kompyuter texnologiyasi kirib kelganku 21 asr endi ana shu innovatsiya shu yangiliklar shu kompyuter bilan bog'liq har xil nimalar. Kompyuter deb innovatsiya deb tushunasizmi? Только kompyuter, да, endi har xil ana shu hozir masalan zamon talabi asosida deyman-da. Loyihalar deganda o'zi tushunasizmi? Umuman vazirlik to'g'risida ma'lumotga egami? Siz o'rganib chiqdingizmi vazirlik? Qaysi qaror bilan tashkil etilgan, qanaqa normativ hujjatlar birinchidan bu sohadan man yiroqdaman. Ana shu 2017-yil 29 noyabrdagi 52-64 sonli prezident farmoni hamda 30 noyabrdagi 34-16 sonli prezident qaroriga asosan shu innovatsiya rivojlanish vazirligi tashkil etilgan. Hop, mana 20-yilda innovatsiya bo'yicha qonun chiqqan. O'shani o'rganib tanishmisiz, o'rganganmisiz? O'sha yerda innovatsiyaga anaqa berilgan abbreviatura nimaligini keyin loyihalar, masalan, siz hozir vakansiya lavozimi loyihalar bilan ishlashda. Loyiha degani nima deb tushunasiz? Qanaqa turlari bor loyihalarni? Bera shu mancha shu yoshlarni ilmiy va innovatsion faoliyatga jalb etishning samarali mexanizmlarini tashkil etish. Menimcha keyin shu ilmiy va innovatsion loyihalarni amalga oshirishda shu investorlarni jalb qilish, iloji bo'lsa shu xususiy sektorni ham jalb qilish. Qonunni tanishganmisiz? Qonunni o'zi ko'rganmisiz? Qonun shu 21-yil 1-apreldagi PF. Yo'q, 20-yilda iyun oyining 4-iyunida qonun innovatsiyalar bo'yicha. Yo'q. Hop, loyihada qanaqa turlari bor loyihani? Aytolmanku, bu sohadan sal yiroqdaman, lekin tushunarli qo'ygan. Bu qarang, topshirishingizdan maqsad nima faoliyat ko'rsatasiz? Bo'tdi. Kirdingizni hisobga olsak? Da.
Nima faoliyat ko'rsatasiz, tushundim? Oldingi ish joyingmi? O'tta hozir. Yo'q endi bera shu bo'sh mutaxassislar o'zimga topshirgan, endi shu o'zimdan nima qilib ko'rsatishga harakat qilaman, ishonchni qozonaman. Azamat bilan kursdamda nima qilishlarini yo'qmi? Tushuntirilmaganmi? Yo'q, men ma'lumot bermagan. Lavozim bo'yicha aniq qilingan, arza topshirgan ekan. Hozir kelyapti. Yo'q, hatto mana o'zi tijoratlashish nima shu haqida bir tushunchaga ega bo'ldingizmi? Nima bilan shug'ullanarlar o'zi bu yerga kelib? Sen narsani o'rganib chiqdingizmi o'zingiz mana? Agar ishga kiradigan bo'lsangiz, o'z hozirgi topshirayotgan vakansiya lavozimingiz nimalardan iborat bo'ladi, ish faoliyatingiz? O'rganib chiqdingizmi shuni? Chunki biz lavozimni e'lon qilganda talablardan tashqari majburiyatlar degan joyda qisqacha funksional vazifalarni yozilgan asosiy 3-4 ta funksional vazifa ko'rsatib chiqilgandi. Shu narsani o'rganib chiqdingizmi, qaradingizmi, funksional vazifa nima kiradi, shu narsani nima qila olamanmi? Tajribam yetadimi, bilimim yetadimi, salohiyatim shu vazifani bajarish uchun degan savol o'zingizga tug'ilmadimi? Bo'ra, kompyuter darajasidan yaxshi bilaman. 20 yildan beri kompyuterda ishlayapman. Так что kimchilik tug'dirmaydi. Kompyuter bu kompyuterda ishlash uchun olinmayapti-ku lavozi. Shuni bilaman, lekin biznes nima? Pul topishi yo'li. Ha, kelgan chet tillarda rus tili, fransuz tili, o'zbek tili chet tiliga kiradimi mana? Xo'p, rus, fransuz degansiz. Ingliz tilini bilmaysizmi? Ingliz tilini o'rganganman. Fransuz tilini mukammal bilasizmi? Fransuz tilida erkin gaplashaman. A, ruski yazak na kakom uruvni u vas? Na ruskom тоже свободно владею. Свободно владеете. Потому что окончил я школу на русском языке и институт тоже европейской группы. Рахмат сухбат учу, сухбат нәтижесіне кейін оқылынады. Рахмат, сухбат. Так, кейін омзорды чақырасын азамат. Да, ол. Камера чуть подальше. Пан, да? Да, к сожалению. Хорошо, к сожалению. Да, бах, куда верни, сложи, дым, олдым, олдым, чапы, так. Значит, сырочи, да? Hozir Buxoro viloyat hududiy innovatsion rivojlanish boshqarmasi innovatsion loyihalar va tijoratlashtirish masalalari bo'yicha bosh mutaxassis lavozimiga nomzodlarni ko'rib chiqyapmiz. Markaziy apparatdan kadrlar bo'limi boshlig'i va barcha boshqarma boshliqlari bilan suhbat o'tkazishadi. Qisqacha o'zingiz to'g'risida ma'lumot berib, hozirgi ish faoliyatingizda ham funksional vazifalar bo'yicha to'xtalib o'tsangiz. Avvalambor assalomu alaykum hammalaringizga. Men Xudoyberdiyev Sirojiddin Aloviddin o'g'li, Shofirkon tumanida tug'ilganman. Buxoro muhandislik texnologiya institutini tugatganman, bakalavr magistratura darajasida. Keyin ish faoliyatimni Maktabgacha ta'lim vazirligi huzuridagi infratuzilmani rivojlantirish bo'yicha injiniering kompaniyasida faoliyatimni boshladim. Faoliyat davomida hozirgi vaqtda faoliyatni tugatish bo'yicha tegishli vazirlar mahkamasining 46 sonli qaror bo'yicha sakrashini deydi. Ishxonamiz yopilish arafasida ishlarni tugatib, qisqartirish arafasida kelib qolgan. Men mazkur korxonada moliya iqtisodiyot, marketing va davlat xaridlarini tashkil etish shartnomalarini rasmiylashtirish bo'limi bosh mutaxassis lavozimida ishlab kelmoqdaman. Ayni damgacha bizani ish faoliyat turi asosan maktabgacha ta'lim tashkiloti, ya'ni bog'chalarni qurish bo'yicha ish faoliyat olib boradi. Bunda meni asosiy rolim
tegishli tartibda tender savdolari o'tkazilgan obyektlarda qurilish pudrat tashkiloti bilan shartnomalarni rasmiylashtirish va ularni mablag'larini tegishli tartibda manzillar ro'yxatini tuzish va manzillar ro'yxati asosida moliyalashtirish va bajarilgan ishlar bo'yicha nazoratni olib borish. Rajabdan savol. Hozir lavozimga o'zingiz nomzodingizni topshirayotganda siz o'rganib chiqdingizmi talablarni? Chunki o'rta majburiyatlar yozilgan funksional vazifa, o'sha to'rtta asosiy funksional vazifa mana shu lavozimni ko'rsatib o'tilgan. Shuni qarab, keyin vazirlik, innovatsion rivojlanish vazirligi nima bilan shug'ullanishi, strategiyasi nimaligini ko'rib chiqdingizmi? Ha, qiziqdim. Bevosita shu mininnovation.uz sayti bilan saytiga kirdimda. Shu bo'yicha tanishdim. O'sha yerda siz aytgan o'sha majburiyatli vazifasi qo'yilgan ekan. Adashmasam prezident qarorlarining 17-yildagi noyabr oyidagi 42-64 dedim. Adashmasam menimcha aniq bilmayman. Ikkita qarorlari bo'yicha investitsiya o'sha vazirligiga o'zini faoliyat bo'yicha majburiyat va vazifalar belgilangan. Innovatsiya bu yangilik kiritish. Ya'ni kim? Qaysi soha bo'lmasa innovatsiya, ya'ni kim iqtisodiyot bilan bevosita bog'liq. Iqtisodiyotni o'stirish, jadallashtirish innovatsiya. Ya'ni kim sohalarga bo'lib-bo'lib, o'sha qishloq xo'jalik bo'ladimi, u nimasi bo'ladi, boshqa har xil sohalarga, fan ta'lim sohasiga, bevosita ijtimoiy sohalarga, hammasiga kapitalni qo'yish i maqsadli sarflash. Loyihalarda qanaqa turlar bilasiz loyihalar? O'zi biznes loyihalar bo'ladi. Ha, biznes loyihalarmi? Investitsiyaga to'xtaladigan bo'lsak, chetdan kiradigan investitsiya loyihalari bor, i o'zimizda ishlab chiqadigan loyihalar bor. Iqtisodiyotni tarmoqlari bo'yicha maqsadingiz nima bizga kelishingizdan? Asosiy maqsad bizga innovatsiya vazirligiga kelishlar. Asosiy maqsad endi shu magistraturani o'qiganman, endi dalnaysi shu ish bilan shug'ullanib innovatsiya bo'yicha yangilik yana bir o'zimni ishimni davom ettirmoqchimanda. Ingliz tiliz qanaqa darajada? Ingliz tili o'rtacha. O'rtacha, u o'rtacha degani intermediate, which level of English? Which level of English? Okay, thank you. Rahmat, Azamat. Bosh savoli yo'q? Xo'p, mana rahmat Sirojiddin, suhbat natijalarini e'lon qilamiz. Rahmat. Rahmat. Islom bey, assalomu alaykum. Buxoro viloyati hududiy innovatsion rivojlanish boshqarmasiga innovatsion loyihalar va tijoratlashtirish masalasi bo'yicha bosh mutaxassis lavozimiga, hozir vakantiya lavozimiga biz ko'rib chiqqanmiz. Siz markaziy vazirlikning markaziy apparat kadrlar bo'limi boshlig'i va boshqarma boshliqlari bilan suhbat o'tkazishadi. O'zingizni tanishtirib qisqa ma'lumot berib, hozirgi kunda ishlayotgan joyingiz, funksional vazifangizni gapirib o'tasizmi? Men assalomu alaykum avvalambor hammalarga. Qattiq qatroq gapiring. Assalomu alaykum hammalarga.
Ben nasıl layık İslam Nurullayevic, Rızgın Otumar'danman, Korolayık Rızgın Otumar'danman, Toşkent Sarşınası Üniversitesi'nin tübetkanman, Xorici Memleketler Vakısı oluyordunum. Hazırda Rızgın Otumar Otumar'ın kadrıyla bölümünde işlerim, birkaç bir tahassüs bölüm. Şimdi Sohan Büyük'e getirdiğim olsak, boşudan birinci İslam Karim Tumar'daki halka aeroportta işlerimden agent bölüm. Kiyinçelik, özümüzde Rızgın Otumar'da hükümetli Arda sokalım diye mi diyorum? Hazır bir şey işler kelim. Hazır ne iş joyuz var mı? Mesela ben de hazır uygulatır mı açısı oldu? En de yakında kırıpsız. Hali yarım ilan mı olmadı işte bak kendiniz gibi mi? Onda hükümette. Ben bir yılda hoş oldu işler yanım bir. Tumanda hükümette. Uyalayan bir şey yapsak bana şükür. Yine özümle başka bloyatta sıkıntı olmak için. Özümün fokşumum var. Buraya da işler ülke. İslambek inovasyon var yanım. Ne var diyorsunuz Akın? İnovasyon var yanım. Bu yangilik. İnovasyon bu yangilik. Bu da yani her gün. Yangiliyemez de böyle akşırına kıvdan kaçıntır bir yerim. Atapsal yangiliyemez inovasyon. Daştırmayın. Her bir sohada, her bir sohada inovasyon kerak. Çeklengen resurslardan, çeklenmegen imkaniyatlardan faydalanmış için inovasyon harcayın gerek buladı. Şimdi inovasyon... Siz ne dedin? Şurası inovasyon. Ad getirdi. İnovasyon. Ne dedin? Şimdi inovasyon şu için okunu gören bir asosiyel faktörler sabır. Ah var. Так, а мысалы инновация рәҗәш вазирлыгы 2020 елда тәшәббүс кып канун язылган, чыккан 20 ел июнь айда. Шуны укып чыгып өйрәнмәңез, өйрәнмисезме? Ал икән. Инновация вазирлыгы буенча хәл өйрәнмәдем турысын әйтсәм. Вазирлык турысында чи өйрәнмисезме? Вазирлык кашан тәшкил ителгән, нәмә сәбәптән тәшкил ителгән, вазирлыкның стратегиясыдан ибарат. Yok, last türlü kolkırıyam. Anıma ki, topşuru atkenliğinizde kızıkmadınız mı? Kaç teşkilat ki topşuru atsız, bu teşkilat mı memnun şuğulanadı? Yani asosiyel faaliyeti böylece onun için önce var. Yani içine kırıp, %100 zonu olmaya top, halı türlü informasyonu olup şekil. Asosiyel maksadı mı? Hani kelişizden inanmadık. Konkret mi? Konkretni viloyatda ishlamoqchiman. O'zim yangi sohada o'zimni sinab ko'rmoqchiman. Viloyatda ishlamoqchiman. Tumanda ishladim, xudoga shukr. Tumanda yomon emas ishim. O'zi viloyatda nima innovatsiyalar bo'lyapti, nima o'zgarishlar bo'lyapti? Mana Buxoro viloyatida. Shunda xabaringiz bormi hech? Yo'q, nasib bo'lsa ishga kirsak keyin. Rahmat. Buxoroda innovatsion hududi bor, bilasizmi? Yo'q. Yeah. Rahmat. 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 Assalomu alaykum. Buxoro viloyati hududiy innovatsion rivojlanish boshqarmasi innovatsion loyihalar va tijoratlashtirish masalasi bo'yicha bosh mutaxassis lavozimiga sizni ko'rayapmiz. Markaziy vazirlik markaziy apparat kadrlar bo'limi boshlig'i va boshqarma boshliqlari bilan suhbat o'tkazadi. Qisqacha o'z istoriyasida ma'lumot berib, funksional vazifa ishlayotgan joyingiz masalan hozirgi funksional vazifalar nimaga innovatsion rivojlanish vazirligini tanlab nomzodingizni topshirganingiz to'g'risida gapirib bering. Men Abdullayev Firuzov Fedevich, demak, Buxoro shahrida tug'ilganman. Ma'lumotim oliy, 3 nafar farzandim bor. Demak, 2014-yil Toshkent moliya institutini bitirib soliq bitirdim, 2 yil ishladim, undan keyin majburiy ijroda ishladim. Oxirgi ish joyim sanoat qurilish bankda ishladim. Hozirgi kunda ishlamaysiz demak. Shunaqa hozirgi kunda vaqtincha ishlayman. Bo'lsin.
İnovatsiya deganda siz nima deb tushunasiz? İnovatsiya deganda, innovatsiya ilim ilim fanni ishlab chiqarish, ilim fan ilim fanni ishlab chiqarish hamda amaliyotga joriy qilib uni pulga aylanishni bu innovatsiya deyiladi. U qog'ozda ilim fan demak, qog'ozda qolib ketish kerak emas, qanaqadir chizmalarda qolib ketish kerak emas, uni demak amaliyotga joriy qilib uni pulga aylanishi innovatsiya deyiladi. Qog'ozga qolib ketsa agar innovatsiya hisoblanmaydi, u bilim, ilm fan hisoblanadi. Qog'ozga qolib ketganlar. Amaliyotga joriy bo'lsa, innovatsiya rivojlanish vazirligi ochilishi maqsadi nima? Asosiy strategiyalarini bilasizmi? Nima maqsadda ochilgan? Vazirlik strategiyasi nimadan iborat? Demak, o'zimni tushunchamda aytsam, demak, asosiy vazirlik asosiy funksiyasi demak shu yangi davlatda yangilik yaratish, ya'ni innovatsion mahsulotlar chiqarish. Ya'ni chetdan olib kelish emas, o'z milliy mahsulotimizga ega bo'lish. Hamma narsani chetdan emas, o'zimizga shu narsani tatbiq qilish, ya'ni xorij tajribasini o'rgangan holda asosiy maqsad vazirlikni maqsadishi. Sal putaytida, u mahalliylashtirishda, import zamishenyani aytasiz. A innovatsiyada nima deganingiz? Innovatsiya demak, har xil loyihalar qilib, ya'ni qo'shimcha ish o'rni yaratish. Har xil loyihalar orqali masalan deylik, masalan filtr, masalan suv tozalash filtri, masalan hozir Buxoroda o'zimizda bor. Shu narsani tatbiq qilish, masalan chetdan keltirish emas, ilmiy va innovatsion loyihalarni tatbiq qilish. Demak, mana o'sha ozgina o'rganibsiz, haqiqatda sal bo'lsa ham tushuncha bor, boshqaga qarang. Buxoro viloyatida innovatsion hudud tashkil qilingan. Buxoro viloyatida innovatsion hudud demak, Rometan tumanida tashkillar. Qayerdagan? Rometan tumani. Aha. Tashkil etilgan. Bizda az qarang, mana siz ilmiy ishlanmalarni tijoratlashtirish masalalari bo'yicha bosh mutaxassis lavozimiga topshiryapsiz-da. Tijoratlashtirish o'zi nima ekan, bir qanaqadir tushunchaga ega bo'ldingizmi shu bo'yicha? Demak, tijoratlashtirish demak, olim yoki kashfiyotchi o'sha o'zini ilm fandan o'sha amaliyotda tatbiq qilib, uni orqali demak, daromad bo'lsa, shu tijoratlashtirish bo'ladi. Ya'ni daromad olib, ilm fanni amaliyotga joriy qilib, joriy qilsa, tijoratlashtirish bo'ladi. Bo'ldi, tushunarli. Rahmat. Tak, chet tilini yaxshi bilasiz. Chet til ma'lumoti yozib berilgan, siz kelsa. Nima? Chet tilini yaxshi bilasiz. Chet tili, rus tilini bilaman, rus tili nima emas? Ingliz tilini unchalik yaxshi emas, lug'at yordamida bilaman. Lug'at yordamidan demak, usali qoro. Magistraturani o'qimagansiz? Yo'q, o'qiyapsizmi hozirgi kunda? Yo'q, magistraturani o'qimaganman. Asosiyaga tilmasqa o'qiymiz nasib bo'lsa. Inshaalloh. Shunisizmi? Nima? Ertaga mana misol uchun magistratura o'qiyman deb ish tashlab ketib qolmaysizmi yana mana ishga kirsangiz? Yo'q. Loyihani pasportidan boshlab oxirigacha amalga oshiruvchiguncha qo'yiz yetadimi? Nima qilish kerak bu uchun? O'sha hammasiga o'sha o'zimni o'sha bor kuchimni sarflayman ishlayman oxirigacha. O'sha loyihalar bo'yicha ham nima qilish kerak loyihani shakllantirish uchun? Demak, loyihani shakllantirish uchun demak, o'sha avvalambor loyihachi bilan joylarga chiqib kashfiyotchi olimlar bilan birgalikda ishlab institutlarga borib, masalan o'zimizda institutlar bor, ularni demak prorektori bor, innovatsiya bo'yicha prorektorlar bor, ular bilan hamkorlikda birgalikda ishlash institutlar bilan
ularni bo'lim boshliqlari bor, tijoratlashtirish bo'yicha ular bilan hamkorlikda birga ishlaymiz. Ishlarni tashkil etamiz. Yoshlar bilan birgalikda, yosh kashfiyotchilar bilan. Mana, xo'p, rahmat, Feruz. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat.